Bugün yakında aholini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlash borasi bir qator salmoqli ishlar amalga oshirilyapti. Xususan, muqobil energiya manbalari qurilmalarining aholi xonadonlariga yaqin joyga o'rnatilayotganligi yurtdoshlarimizning uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlanishiga xizmat qilmoqda. Mavzuni hamkasbimiz Hafiz Abdullayeva o'z energiya inspeksiya Jizzax hududiy bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar misolida davom ettiradi. Muqobil energiya manbalaridan keng foydalanish har bir mamlakatning ustuvor maqsadlari hamda energetika xavfsizligi vazifalariga muvofiq keladi va energetika sohasining jadal rivojlanayotgan yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Muqobil energiya manbalaridan foydalangan holda mustaqil va murakkab energiya, shuningdek issiqlik ta'minot tizimlarini yaratish, ularni iqtisodiyotning turli sohalariga, sektorlarga joriy etish va keng qo'llashga doir ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilmoqda. O'z energiya inspeksiya Jizzax hududiy bo'limi tomonidan Sharof Rashidov tumani Xayrobod mahallasidan oqib o'tuvchi Sangzor daryosidagi charxpalakka generator o'rnatildi. O'z energiya inspeksiya Jizzax hududiy bo'limi xodimlari tomonidan qayta tiklanuvchi elektr qurilmalari orqali elektr energiyani ishlab chiqarilishi bo'yicha olib borilgan izlanishlar davomida Jizzax shahar Xayrobod mahallasidan kesib o'tuvchi Sangzor daryosiga suv ko'p oqqanligi sababli, davlinasi yaxshi bo'lganligi sababli charxpalak o'rnatilgan ekan. Bu charxpalakdan ham aholi tomorqa ekinlariga, ko'cha mevali ko'chatlarga suv olishardi. Charxpalakka biz maslahat berib, 05 kilovatli bo'lgan elektr qurilmasini o'rnatdik, generatorni. Va u generator akkumulyatorga zaryadka berib, через инвертор orqali shu Sangzor daryosiga yaqin aholiga bitta aholi xonadoniga muqobil elektr energiya bilan uzluksiz elektr energiyasidan ta'minlandik. Kelgusida bu charxpalakka o'rnatilgan generatorlarimizni boshqa aholi xonadonlariga ham tavsiya berib o'rnatiramiz. Xudo xohlasa bu elektr energiyadan bepul, kam xarajat, bir marta xarajat qilinadi, elektr energiya bilan uzluksiz ta'minlanadi. Xavfsiz. Qayd etish kerakki, mazkur generator orqali aholi muqobil energiya bilan ta'minlanish bilan bir qatorda oilaviy byudjetlarga ham foyda keltiradi. Eng muhimi, turli ob-havo sharoitida ham muntazam ravishda ushbu generator ish faoliyatida bo'ladi. Albatta, bu jihatlar fuqarolar mamnunligiga sabab bo'lmoqda. Endilikda ko'plab yurtdoshlarimiz o'z xonadonlariga muqobil energiya bilan ta'minlovchi vositalarni o'rnatish istagini bildirishyapti.